Aynı damda Ohangaron tumani yoshlar bilan ishlash shtabida ishlar qaynab jarayon ketmoqda. Bu jarayonda hozir biz tumanimizga berilgan 543 nafar yer olish istagini bildirgan yoshlarni xatlovdan o'tkazyapmiz. Ya'ni bu xatlovda natijasiga ko'ra har bir yosh bilan individual gaplashib, har biri bilan yetakchilarimiz va jamoat ishida ishlovchi xodimlarimiz bilan birgalikda telefon orqali gaplashib, suhbatlashmoqda. Bu jarayonda har bir yoshning manfaatini himoya qilish va ularga fermerlar orqasidan fermerlar yaratgan shart-sharoit, fermerlarga yoshlarimizga yordam berilayotgan holatlar va ularni rad etayotgan holatlari ham aks ettirilib va ular bilan individual ishlanmoqda. Alo, assalomu alaykum. Karim va Motabar, sizmisiz? Alo. Ohangaron tuman hokimligi yoshlar agentligi bo'limida qoladik. Yer olish istagida bo'lganingizni bildirib,